O'zbekiston Respublikasida madaniyat va san'at sohasini innovatsion rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida ishlab chiqilgan. Shu o'rinda tabiiy savol tug'iladi. Xo'sh, homiylik bilan mecenatlik o'rtasida qanday farq bor? Ma'lumki, homiylik keng tushuncha, bu hamma sohaga tegishli. Mecenatlik esa faqat madaniyat va san'atga beg'araz homiylik qilish ma'nosida tushuniladi. Zero bu termin aynan adabiyot, san'at homiysi bo'lgan qadimgi rimlik zodagon Gay mecenat nomi bilan bog'liq. Lekin san'at ahliga vali ne'matlikka bizning tariximizda ham, o'zimizning tariximizda ham misollar juda ko'p. Bu o'rinda dastavval ko'z oldimizga birinchi navbatda Amir Alisher Navoiy keladi. E'tiborli jihati Navoiyning mecenatlik darajasiga ko'tarilishida shak shubhasiz Sulton Husayn Boyqaroning marhamati, himmati, homiyligi muhim o'rin tutishi hammamizga ma'lum. Aziz do'stlar, muhokama qilinayotgan mecenatlik to'g'risidagi qonun madaniyat va san'atni, shuningdek, sohadagi ilm-fanni, ta'limni, ma'rifatni hamda boshqa jihatlarni rivojlantirish maqsadida homiylik faoliyatini amalga oshirishda yuzaga keladigan munosabatlarga nisbatan tatbiq etiladi. Qonun 6 bob va 20 ta moddadan iborat. Mecenatlik faoliyati mamlakatimizdagi madaniy meros obyektlarini saqlash, muhofaza qilish va ulardan foydalanish uchun shart-sharoit yaratish, ushbu sohaga yo'naltirilgan davlat dasturlarini hamda boshqa loyihalarni amalga oshirishda ishtirok etish, madaniyat va san'at sohasidagi kasbiy faoliyatni qo'llab-quvvatlash maqsadida amalga oshiriladi. Shu bilan birga mecenatlik faoliyati madaniyat va san'at sohasidagi yosh iste'dodlarni va arboblarni qo'llab-quvvatlash, jismoniy va yuridik shaxslarning madaniyat va san'atni rivojlantirishda ishtirok etish uchun ma'naviy rag'batlantirish omillarini kengaytirish maqsadlarini ham ko'zda tutgan. Hurmatli Senat a'zolari, qonunga muvofiq mecenatlik faoliyati mecenat va ko'mak oluvchi o'rtasida tuzilgan shartnoma asosida amalga oshiriladi. Mazkur shartnoma mecenatlik ko'magini berish maqsadlari, shakli, shartlari, muddati hamda hajmi, shartnomaviy majburiyatlar bajarilmaganda yoki lozim darajada bajarilmaganda taraflarning javobgarligi, nizolarni hal etish tartibi va boshqa muhim shartlarni nazarga tutgan. Shartnomada mecenatlik ko'magidan maqsadli foydalanilish ustidan nazorat qilish mexanizmlari belgilanishi mumkin. Mecenatlik faoliyati xususidagi ma'lumotlar ommaviy axborot vositalarida faqat mecenatning roziligi bilan tarqatiladi. Ya'ni kimgadir beg'araz homiylik qilgan shaxs o'z ismini oshkor qilishni istamasa, uning faoliyati haqida jamoatchilikka ma'lum qilinmaydi.